Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Mana xudo xohlasa, bahor keldi, rotan stullar sezoni keldi. Sizlarga оптом narxlarda xudo xohlasa rotan stullarimiz narx navolarini, sifatlarini tanishtirib o'tamiz. Adresimiz birinchi o'rinda aytib o'taylik. Farg'onani Oltiarig'ida, Oltiariq центр ga, центр dan kelganda chinor tagida Qulmatov klinikani ro'parasida Zafar Mebel. Telegram kanallarimiz bor. Zafar Mebel номер 1 qilishsa chiqadi. Bemalol ko'rib tanlashlari mumkin. Xo'p, gapimizni qisqa qilgan holatda rotan stullarimizni va temir stullarimizni tanishtirib o'tamiz. Aka, bularimiz ikki xil kombinatsiya qilib ishlangan. Juda ham go'zal chiqqan ishimiz. Xo'p, 8 talik 3 million 800 ming so'm sotilgan. Mahalla obunachilarga 3 million 500 ming so'm. Ha, oynalari каленый oyna. Tagida полка li variant, stullari, stollari ham, to'qilishlari ham juda ham mahkam, zich и qalin, rotanni ham qalinda to'qilgan. Xo'p, bu tarafda oltitaliklarimiz bor aka. Oltitaliklarimiz hozir жемчуг rangi и коричневый rangi. Ikki xili bor. Bularimiz 2 million 700 ming sotilgan. Bularimiz 2 million 500 ming so'mdan qilib beramiz. Farg'ona viloyat ichiga доставка sini ham qilib beramiz hozir shu narxlar ichida. Farg'ona viloyati ichiga доставка si ham kiradi. Xo'p. Bitta oltitaligimizda коричневый rangi. Oluvchilarga bu tarafda, ha, mana bir boshdan keladigan aka, серый, sakkiztaligimizda серый rangi. Ranglarda muammo yo'q, puli o'zgarmaydi. Mahalla ko'mdamiz deysiz, shu narx. Aslida 2 million 700 ming sotiladi. Mahalla komga obunachimiz deb turib kelishsa, 2 million 500 ming so'mdan qilib beramiz. Oynalari qora oyna qilingan. Bunga коричневый emasda, qora oyna qo'yilgan. Ranglarini ko'ring. Bu ham sakkiztalik ekan Bu ham aka. Sakkiztalik. Основной sakkiztalik ketgani uchun biz ko'proq sakkiztalik qo'ydik. Bitta мокрый rangi. Bu ham серьезный rang bo'lib chiqadi. Mana богатый narsa. To'qilishlari ham xudo xohlasa zich, mahkam qilib to'qilgan. Mana. Молочный ga shokolad rang aralashtirib kombinatsiya qilib to'qilgan bunisi ham. Ranglari yana boshqachalari bor. Telegramdan yozishsa, ishlarimizni tashlab beramiz. Ko'rib, tanlab заказ beraveradi. Xohlasa качели larimiz ham bor. Ular mana ikki kishilik qum качеля larimiz. Ko'shachasi ikkita yostig'i bo'ladi. Turbalari ikkitadan tushirilgan bo'ladi. Ag'anab ketmaydigan variant. Bular sotdik. Mahallakom obunachilariga bu yilgilik yilda 2 million 100 ming so'mdan qilib beramiz. 2 million 100 ming so'mdan Farg'ona viloyat ichiga доставка si ichida. Qolgan 12 viloyatga ham доставка si bor, u kelishilgan holda. Xo'p, u unaqa qimmat bo'lmaydi. Yig'iladi, chachiladi. Esingizlarda, masalan, eng uzoq 500 metr, 400 metr vohaga ham bemalol yetib boradi. O'shanda ham arzon tushadi boshqa joylardan. Xo'p. Mana xohlasa jigarrang rangi 1 million 800 ming so'mdan bir kishiliklari ham bor. Uni siz obunachilaringizga 1 million 600 ming so'mdan qilib beramiz. Hozir unimiz butunlay qoldi. Uni ham keyingi videolarda yo Telegram kanalimizda bo'ladi. Ekranda nimalarga aloqa chiqib, Telegramdan yozing, tashlab bering desa, tashlab beraveramiz. Muammosiz. Xohlovchilarga endi arzonchi variant bo'lsin deganlarga temir stollarimiz ham bor. Mana arzon stol xohlovchilarga tashqarilarga qo'yib, undan foydalanishga 14 foydalanuvchilar ham yetishaveradi. 900 ming so'mdan qilib beryapmiz. 0.85 lik qalinlikda turba ishlatilgan. Краска lari ham ko'ring. Baquvvat краска lardan. Nechtalik aka endi bu aka? 6 talik. Ha, oltitalik. Xonlari ПВХ кромка bo'ladi. Ranglari, fasonlarida pul o'zgarmaydi, bir xil chiqadi. Hozir stollari chizilib ketmasinga salondan qoplab qo'yganmiz. Bu chang o'tirib qolmasinga. Rangidan muammosiz. Rangidan bu fasonimiz ham hammasi 900 ming so'mdan. Kreslo fason, lola fason. Mana bunimiz ham bor, yangilik. Aytsa qilib beraveramiz. Muammosiz. Hop, bu tarafda to'rttalik desa, to'rttaliklari ham bor. Ham qilib beraveramiz. Bu yerda mana dachalar bor. Mehmonxona, oshxonalarga qo'yiladigan турецкий modelda bo'lgan yevro fasonimiz. Hop. Bu yerda stressdan yechilganini ko'rsataylik. Qarang. Aka, bu моющий. Bu lattali material. Xohlagandan, xohlagan rangida qilib beramiz, muammosiz. Agar oyoqlarini qora qilib bering yoki мокрый qilib bering desa ham, uni ham muammosiz qilib beraveramiz. Zakazga qarab dachalarga qilib beryapmiz. 20 talik, 30 talik katta-katta qilib bemalol yuvib foydalanib ishlatishlari mumkin. Ichlari ham baquvvat, juda ham baquvvat ishlangan. Hop. Ranglaridan ham muammosiz. Agar 10 talik, 12 talik qilib ber desa ham qilib beraveramiz. Taraflardan muammosiz. Ekran nomerlarga aloqa chiqib, bemalol zakazni berib, Telegram kanalimizga o'tib, ko'rib tanlashlari mumkin. Hozir bu yerda endi to'q ranglari bor, ularni ham ko'rsatamiz. Men mana shuni ham ko'rsating, komplektda bu ham juda ham go'zal turadi. Xonlarini agar o'zgarishlarni qilib bering desa, qilib beraveramiz. Aka, bu yerda mana to'q ranglari. Juda ham go'zal chiqadi. Aka, bunimiz ham qarang, qora rangi. Bizda hozir почти hammasini oyoqlarini gold qilganmiz. O'sha aytgan, agar bir xilda qilib ber yoki menga mana bunaqa rang qilib ber deb bemalol zakaz berishaveradi. Xudo xohlasa, ishlarimizni sifati behijolat, garantiyali. Tikilishlari, ichki karkazlari hammasi baquvvat qilib ishlangan. Xonlarimiz chetlari PVH кромка qilib, oyoqlari ham temirli qilingan. High-tech variantda. O'zgacha chiqqan. Bu yerda mana yong'oqdan bo'lgan 12 talik kobra modellarimiz. Xohlagan rangida, xohlagancha sonini cheklamasdan qilib beraveramiz. 12 talik, 24 talik, 36 talik muammosiz, 100% yong'oqda ishlangan. Ottocento materiallarda chester qilib tortilgan. O'rtadagi xonlari xon taxta qilib ishlatadigan, xon bo'ladigan variant. Xohlaganlarga смола qilib beramiz. Oyoqlarini смола qilib Xon taxta ham bo'ladimi? Ha. Xonimiz размер i 120 ga 320. Bu tarafdan Hurram Sulton modelimiz. Hurram Sulton bu ham yong'oqdan. Bu ikki xil materialdan. Gulli однотонный materialdan qilingan. Bunimiz ham juda ham go'zal chiqqan. Orqalari ham medalyonlar qo'yilgan. Hammasi doskalari ham MDF, o'zi materiallari yong'oq, matolari турецкий matolarda bo'lgan. Bularimiz ham narxlari xudo xohlasa hamyonbop 8 million 500 ming so'mdan qilib beramiz. Vodiyga доставка si ham ichida. Bu tarafda Kobra modelimiz. Bu ham yong'oqdan bo'lgan. Bularimizni ham 8 million 200 ming so'mdan qilib beramiz. Tepa past ikki xil material qilingan, chester qilib tortilgan, materiallari турецкий, orqalari qarang pardali, o'ta ham go'zal ishlangan, ishlar sifatiga behijolat, garantiyasi beriladi. Ha, yaqinroqdan bir ko'rsating aka. Obunachilarimizga ishonarli bo'lishi uchun и ichida narsani qarang aka. Gullar ichini ko'rsatib yuboring. Краска lari chala, bunday qilib yurgizganda qo'liga tikani kirib ketadigan emas. Xudo xohlasa краска lari, laklari hamma yo'g'i joyi joyida, choki chokida. Ekranda nomerlarga aloqa chiqaverasizlar. Bo'lmasam Telegramdan Zafar Mebel deb qidirsalar ham chiqadi. Telegram kanalimiz. Kelib ko'ramiz deganlarga Telegramdan yozsa, lokatsiya tashlab beramiz. Xudo xohlasa aytib o'tgan narxlarimiz реальный narxlar. Заказ beraverasizlar.